Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yo'ldoshov. Bugungi videomiz sotiladigan bitta chiroyli, o'ta sifati zo'r shvetimiz bor. Shuning narxini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video ustalik bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga yakshanba. Sanamiz 19-mart 2023-yil. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Zo'ridan deganlarga zo'ridan, oxirida ko'rib turgan nomlarni aytib o'tiladi. Qani bo'lsam boshladik. O'ta ham tinig'idan ekan to'g'risi. Shvetmisan, shvet endi. Ma'lumotlarni bilaman, kamkosini so'rab olamiz, telefonlashib olasizlar, xudo xolasa. Telefonlashib nima qilasiz? Yuztirishini ko'rib tursizlar, yuztirish joyida. Bo'y yoshlangani? Yoshlangani 1.25. 1.25 chiqqan. 1.25 santimetr chiqqan, yoshlangan. Yuztirishini ko'rib qo'yamiz yoshlar. Bo'y 1.25 santimetr chiqqan, yuztirishini ko'rib qo'ysak hozir, lekin bo'y baland, o'ta tiniq, oyoq qo'l uzun, lekin hali bu bo'zakka o'xshayapti, shaxlari ham endi chiqyapti ekan janoba. 8 oylik. 8 oylik bo'lsa, o'zi tinaq janob yugurgisi kelyapti. Shok. Tinaqadan deganlarga dadaladan, lekin 8 oylik bo'lgan bo'lsa 1.25 bo'yi zo'r o'sibdi janoblar. Lekin tayinni ham ko'rsalaring, chandirligi u tutalari o'rta-o'rtacha, lekin chandiri boshqacha. U chinida turibdi chandir janoblarda. Choti ham keng. 8 oylik bo'lsa, firmadan chiqqan ekan u. Germanskiy shvetda firmadan chiqqan. Germanskiy shvetda. Shu shaqqi kuymagan variantda ko'rib turibsizlar, tiniqligi, oyoq qo'l uzunligi o'zi ko'rinib turibdi. Yebichi salomligi joyida. Hamma yo'g'i zo'r aka. Nima holat, ayb yo'q-a? Yo'q. Ayb yo'q. Sinovlaveradi. Sinovlaveradi. Yuvoshlan ko'rib qo'yam janavarni. U o'ta tiniq lekin janavar. Hozirgina menda haqiqat telefondan qo'yapti chekli. Yuztirishini ko'rib turibsizlar, yuztirishi, ko'rinishida nuqson yo'q. O'ta ham tiniqidan. Germanskiy shvetga axtarganlarga endi germanskiyni shu shaqqi kuydirilmagan variantidan 8 oylik bo'lgan bo'lsa zo'r o'sibdi to'g'risi. Yuztirishini ko'rib tursizlar, yuztirishida ko'rinishda ayb yo'q. Bo'yi 1.25 chiqdi. Endi plus minus 1 santimetr bo'lishi mumkin, yo oshiq yoki kam bo'lishi mumkin, ozmas. Yuzlanganda yerda hisobi bor. Yebish salomligi ham joyida. 8 oylik bo'lsa. Puli necha pul? 11 million kami bor ekan. Kam bor? 11 million so'm. Dastaklar bor? Dastaklar qilib beramiz. Vodiy bo'ylab O'zbekiston bo'ylab kelishamiz. Kelishlar. Vodiy bo'ylab aytilgan narx ichida dastavkasi bor, O'zbekiston bo'ylab kelishlarda? Kelishamiz. Bu yoq Qirg'izistonga ham iloji bor. Endi hozirgi kunda hamma yoqqa iloji bor. Chegaraga olib o'tib berishdi. Chegaradan olib o'tib berish iloji bor. Endi hozirgi kunda ko'pchilik so'rayapti, shuncha mana aniqlab so'rab olinyapti. Toza shvet deganlarga endi chiroyligidan, shaqqi bo'lsa ham, lekin shaqqi o'ziga yarashgan, shaqqi ham endi chiqyapti ekan. Kallasini ko'rsatib berdi yaxshilar. O'ta ham tiniq janavar. Turishini ko'rib tursizlar, boshqacha janavar. Sigir bo'lsa ham to'g'risi endi germanskiy, o'ta ham tiniq bo'ladi. Gapni ochig'i 11 million so'm kam bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Telefon qilaverasizlar turishidan. Zotidan o'zi tanalligi bilan turibdi, xudo xolasa. Bu sirg'alari ham nima qilib ko'rinyapti. Mana shu zotidan, zoti zo'ridan deganlarga videoni podlistga qo'yasizlar, ko'chatidan, tanachadan deganlarga videoni podlistga qo'yasizlar yoki nomlarni aytib olsalar, axtarganlarga yordam bo'ladi, xudo xolasa bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlarga. Telefon qilaverasizlar, endi qiziqqanlarga, lekin bu mavzu sotilib ketib qolsa yana bor, xudo xolasa. Bor, bor, Serob. Serob aka, endi ularni ko'rsatmay qo'yaylik. Xudo xolasa 10 ta qilib bering deysizlarmi? 5-6 ta deysizlarmi? Nechta bo'lsa menimcha topib beriladi ekan, mol ko'p. Telefonlashaverasizlar, kelishlar, qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 94lik. 955. 83. 52. Yetadi shuni. Bo'ladi. Yetadi. Ko'rib turgan nomlarni aytib o'tildi, telefon qilsanglar ham. Yo'qsalaring ham telegramlardan javob beriladi. Biz qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Karobkalar ham joyida janoblar. Lekin hali bu bo'zak ekan. Hali 1 yoshga borgandan keyin to'g'risi yana ham o'sishimga keladi. Endi bu 8 oylik bo'lgan bo'lsa to'g'risi hali anchilla bo'zak. Lekin tagi 8 oylik bo'lsa ham u katta bog'oz yo'shida tagi. Chandiriga qaralsa, lekin bular hali qochmasa kerak. Shu 2 yosh yaqin, kuzga yaqin qochib qolsa kerak to'g'risi. O'sib, yana ham o'sib. Lekin rangi o'ta tiniq ekan janavar. Chiroyligidan olaman deganga, xudo xolasa mana 11 million so'm endi kelishladi. Telefon qilsalar, xudo xolasa kami bor. Orzon qilib olib ketasizlar, xudo xolasa. Lekin zoti tozaligi bilan turibdi. O'zi ko'rinishini ham aytilyapti. Ko'ryapsizlar shekilli. Janavar boshqachasi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizdan chiqmasin videoni podlistga qilish. Obuna olib qo'ysalar, shunga o'xshagan mana unajin deysizlarmi, sigir deysizlarmi, xudo xolasa videolarimizda chiqib turadi. Ko'rib qolgan va yoqib qolganlarni xudo xolasa obuna olib qo'ysalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.